Ota-ona haqida video chiqarsa, like uchun deyishadi. Sevgi haqida video chiqarsa, sevgidan kuygan deyishadi. Prikol video chiqarsa, sal jiddi bo'l deyishadi. Jiddi video chiqarsa, o'zidan kimni yasab olgan deyishadi. Bilmadim bunaqalarga nima deyish kerak. Pashol deyish. Kommentariyada nima desa to'g'ri, men aytaman, uni sanda qalanda 4 milliardta bo'lmaydi, men uchun supachskachalik ta'sir yo'q.